Hammaga salom, do'stlar. Men Robloxdagi FIFA o'yinini joylashtirib boraman sizlar bilan. Так, men Neymar, Neymar, Neymar. Екі Neymar. Вообще, bugungi top futbolchilarni tushiramiz, короче. Tushmasligi mumkin, bilmayman. Bu yog'i Allohdan. Так, men Open Pack'ga olib ketishim kerak, a? Open Pack oqshom yo'q. Yo'q, oqshom yo'q-da. Короче, так, Open Pack ochish kerak hozir, do'stlar. Shuning uchun qo'llab-quvvatlaysiz, do'stlar, degan umiddaman. Men, do'stlar, bugungi videoda va men Bam degan do'stim bor, Scorpion, chempion degan, Scorpion deb chaqiraman men. Shu chempionda g'oliblik bo'yicha yutishim, omadlik bo'yicha tiluvchi. Так, kim tushadi, kim tushadi, kim tushadi? Блин, Kroos, nima bu Kroos? 88 nima bu? 90 tushdi bo'lmaydimi? Do'stlar, nima bu, do'stlar? O'sha narsa да. Да, нормально. Так, videoni joylashtirib boryapsam. Так, menejer. Так, сөйтіп топ futbolchilarni tushirib bo'lgan, skenning bo'lgan. Так, menejer Neymardan ақшасын алдық. Neymarni Kroos sotsam ekan deb turman. Ақша yig'ibdi. O, Scorpion, chempion, Scorpion chempion. Kirdi o'yinga. Scorpion, champion. Video olyapman deb yozib beraman, do'stlar. Yolyapman. Yozib beraman. Ozgina stop qilib tursinlar. Like bosinglar hozir, do'stlar. Sukut qilib like bosinglar, do'stlar. Yilni oxirigacha 100 ta layk yig'ishim kerak. Men video akkauntimni tozalashyapman, do'stlar. Nol подписчика. Shuning uchun meni quvvatlashingiz mumkin deb eslayman. Так, kim tushadi? Kroos, nima bu, do'stlar? Kroos, nima bu? Мусор, короче, мусор. Vazaga qaytamiz, do'stlar. Мусор tushadida, do'stlar. Nurchab. Do'stlar, avvalgi videoda, oldingi videodagidek мусор tushsa bilmadim, lekin. Endi Neymar tushishi. Kommentga yozib ketinglar, Neymar, Neymar deb. Neymar, Ronaldo, Messi, shu yozib ketinglar kommentga. Men shuni tushirishga harakat qilaman. Shunday, do'stlar. Neymarnikini olamiz. Toni Kroos sotib yubordik, do'stlar. O'sha 88 nima sizlarga? Sizlarga nima tushadi? U o'yinni oti Ultimate Soccer Tyson degan o'yinni yozib ko'rsanglar, Robloxdan so'ng video chiqadi. King, King, King g'oy o'shani King. O, Viniciusning oshasini olamiz, Viniciusning oshasini olamiz. Neymar, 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 Vinicius, Vinicius. Tek 3 ta toplikdan men bugun Zlatan, Neymar, Neymar, Neymar. Menda nechta Neymar bor o'zi? 3 ta Neymar bor-da menda. Yuqorida ishlarimni qilib qo'yay, do'stlar. Ungacha sizlar like bosasizlar. O, bam bam. Bam bam, bam bam. Yaxshi, pul yetmaydi. Bilamiz uni. 16 million bo'lgan ekan. Buni olmaymiz, olmaymiz. Oladiganmiz. Aniqda yo'q ekan. Devor qurdik va o'sha yetmaydi. Do'stlar, sizga shu holat bo'lsa, olmanglar. Topda вообще Neymar, Gvardiol. Do'stlar, mana shu o'yinga Messi donat qilinadigan bo'lganda, o'sha nerda Ronaldo borda. Ronaldoni donatga olib ko'ramizmi? Ko'ramizmi? 2000 so'mga atiga. Olib ko'ramiz. Yo, bo'lmaydigan, bo'lmaydigan, bo'lmaydigan. Chiqmasin, esa chiqmasin, hech narsa chiqmasin. Men chiqadi, bilaman, chiqadi. Aytdim-ku. Voy, nima bo'ldi? Chiqamiz. Bo'ldi, video. Так, bugun surlar. Так, finisher olamiz. Yana bir open qilaylikmi? Pulimiz yetarli. Bir open qilamiz. Bir open pack olamiz. Open pack, open pack, open pack. Так, kim tushadi, kim tushadi, kim tushadi, kim tushadi, kim tushadi. Так, так. Бля, do'stlar. Shu Griezmann tushdimi sizlarga, do'stlar? Nima bu? Блин. Va shu bu Griezmann, bu Griezmann. Tushmayapti, ular. O'yinga tushmaganda kuniga videolarda tushmayapti-da u. Menga tushishi kerak, shart tushishi shart. Sotamiz. Bu Griezmann kelamiz menga. 8-yillik Toni Kroosdan qutulsak, Griezmann keladi. Hey, блин, do'stlar. So'ng o'ylab ko'ringlar. 94lik Vinicius boshda. Bosh bilasizlar вообще borku. Boshda umuman tushmaydi bolalar. Так, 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 так. Zlatan, Neymar, Zlatan, Vinicius, Vinicius, Vinicius. Men uyim Viniciuslar oilasini senda ha. Offenberg. Так, unchada boshlaymiz. Так, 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 так. Nima bu bolalar? Bilmayman, bolalar. Shu videolar tamom bo'lishga ozgina qoldi va Skorpion chiqib ketibdi. Do'stlar, 100 mingta layk yig'sangiz bo'libdi. Hozir men top tepaman. Gol bo'lsa, 100 mingta layk yig'asizlar. Bugun men shunaqa videolar. Bugun kirgizib bersam, to'pini kirgizaman, qara, tepamas. Tepdim va kirdi. Kirdi, kirdi. Kirdi. Va bu yoqdan to'p chiqadi va xayr hammaga, sog' salomat bo'ling.